Assalomu alaykum, Savdo olami kanalining hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari, chorva mol qo'y ishqibozlari. Bugun 12 fevral, haftaning payshanba kuni, 2026-yil. Bugun biz Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Bog'dod chorva bozoriga kelganmiz. Qo'y narxlarini yorishga harakat qilamiz. Albatta, videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz. Videolarimiz yoqsa, layk bosib, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring va kanalimizga yangi mehmonlar bo'lsa, obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Shunda biz kirgizib borayotgan videolar sizlarga birinchilardan bo'lib yetib boradi. Bizdan uzoqlashmanglar, biz syomkalarimizni boshladik. Syomkalarimizni boshladik. Mana shu enavonlardan boshladik. Ikkita yangi chiqqan, bittasini bolasi katta bo'lib qo'ygan. Uchalasi savdosi bo'lyapti. 12,5 pul bersam, yomon pul berdim. 12 million 500 ming. Qancha deyapsiz? 20 million kami bor deyapti. 20 million kami bor. Bolalari nima bular? Ikkita sog'liq, bitta qo'chqor. Nechinchi tug'ish? O'zingiznikimi? Nechinchi tug'ishdan bular? Ikkinchi tug'ishda. Ikkinchi tug'ishda. Etlari jinday ariqrog'i. 12 million 500 mingga berishmayapti. Qancha bor? Mana yana ena bolalardan. Enalarning bo'ylari ham yaxshi, bo'ylari 85 atrofida bor. Aka, bular mollari nima ekan? Qo'chqor sog'liq aka. Mollari sog'liq? Yo'q, qo'chqor. Sog'liq. Nechi puldan deyapsiz? 9,5 dan kam. 9,5 dan kami bor. Nechinchi tug'ish bu? 2 mi, 3 mi? 3. 3 tug'ish. 9,5 milliondan kam. Bunisichi? Buniki ikkinchi, birinchi tug'ishi. Nechi pul bu? 7,5 kam. 7,5. Bolasi nima, qo'chqormi? Sog'liq ekan. 7,5 million kam bor deyishyapti. Yaxshi, uzun sog'liqlardan ekan. Mana bolalar. Mana endi yaxshi sog'liqlarimizdan. Uchalasi ham bo'g'oz aka. Bo'g'oz. Nechinchisiga bo'g'oz? Birinchisiga bo'g'oz. Birinchisiga bo'g'oz. Bu ham birinchisiga bo'g'oz. Ikki tish bo'ldimi endi? Mana, mana, arkan Ikki tishdan. Mana. Ikki ham ikki tish. Ikki tishdan bo'ldi. Bo'ylari ham 85 dan baland bo'lgan. Onasi 90 ga yaqin ekan buni qo'chqor sog'lig'imiz. 85 dan baland, 88 santimetr atrofida chiqadi. Ular ham 85 dan baland. Kilos. Necha oylik bo'g'oz dedingiz? 3 oylikdan 3 oylikdan buni qanchadan narx aytyapsiz? 8 milliondan narx shu beramiz. Yopishtiribroq ayting. Uchalasini bitta joyga bo'lsa. Bularni 21 millionga beryapmiz. 21 ga. Berib Avvalo bozoringiz bersin aka. Sotilib ketsin. Mabodo sotolmasangiz, nomer qo'yib qo'ying ishqiboziga. Yaxshi sovliqlar ekanda. Bular ham Bo'laveradi. Telefon nomerini ayting. 91lik 91lik 141 36 01. 141 36 07 2. 02 36 02 ga aloqaga chiqaverasizlar. Yaxshi sovliqlar ekan. Yaxshi sovliqlar ekan. Hammasi birinchisiga ekan, yosh. Uzun qo'y qilaman deganlar uchun tavsiya qilamiz. 3 ta bo'g'oz sovlig'imiz 12,5 ha? 12,5 million so'mga baraka bo'lsin. Bo'ylari 80 dan baland bo'lgan sog'liqlarimiz. Bo'g'oz ekan, 2 oy, 3 oylik. Bor deb Ikkita sog'lig'i. Bo'g'ozmi? Bo'g'oz emasmi? Qilsammisan aka? Necha oylik? Aldayapti, qo'chqor qo'shsa keyin pul 6 oyda. Ha. Yelim qo'zg'ab qolganda. Yelim tashlayapti. Bo'ylari 75 ga borib bormagan sog'liqlarimiz. Nima o'ynaysan? Keyin o'ynayverasan, bor. 3,5 dan bo'ldimi? Sir kerak. Ya, mabodo bersan 7 millionga bor ekan. Rozimisan? Bo'g'ozi aka, hali buzmagan. Hech bor, hech pulga berasan. 38 38. Sariq qo'yish bozoriga. Bo'g'ozmi aka? Bo'g'ozmi? Qo'chqor sog'liq aralash. Qo'chqor sog'liq aralash. Nechtasi qo'chqor? Kattakan 3 ta, 4 tasi qo'chqor. To'rtta kattasi. Bu ham qo'chqor. Bu ham qo'chqor. Nari ham. Qancha qo'chqorlar? Qo'chqorlarni bir joyga olsa 4,5 dan beraveramiz. 4,5. Sog'liqlarinichi? Sog'liqlari bunisi 4 million. Aha. Neresi 6 milyon. O chekkada 6 million. Bunalar sotildi, mana bular mana sotildi. Qanchaga? Ikkovi 34 dan sotildi. 3 million 400 dan. Nosini ham shundan narxga beraveramiz. 3 million 400 dan. Yemasa yo'tasa bir haftadan keyin qaytib olamiz. Qaytib olaveramiz deyishyaptimi? Mana sariq qo'y. Arashan parodaga chatishganroqlari, lekin arashan emas. Pulni olasizmi? 4 million 100 ga mana shu sovlig'imiz baraka bo'ldi. Bo'ylari 85 ga yaqin bo'lgan sovlig'imiz. Baraka bo'lgan chiqyapti. Qisir deyapti, ha? Qisir, qisir sovlig'imiz qancha dedingiz? 43 savdo bo'lyapti. 4 million 300. Siz qancha narx aytyapsiz? Men 5 narxi baland. 5 million narx so'rovdim. 4 million 300. 43 so'rashyapti. 4 million 300. Qolmadi. Bo'ylari 80 Bering endi, bering, bering. Yo'q, qolmadi. Endi qolmadi, yaxshi bo'lmaydi. Qo'ydan ketib qoldik-da. Arashan paroda qo'ylarimiz ham bor ekan. Nech puldan? Nech pul bunisi? 6,5 dan deyapsiz, kami bor. 6,5 dan. Bu bo'yga, bu vaqti garantiya. Bo'g'ozlar bu ham nech pul u? 6,5 deyapsiz, kami bor. 6,5. 6,5 milliondan kami bor bo'g'ozlar. Bolalarchi bu jundorlari. Buni bolasi bor, do'stim. Nech pul u? Mana mana qo'zisini qarang. Mana qo'zi. Bolasi nima? Sovliq bolasi. Sovliq? Nech pul ekan bu? Nech pul deyapsiz? Nima qilasan? 7 million deyapsiz, kami bor. 7 million kami bor. Bolaga ko'raver. 25 kun chiroyli bo'lgan bolasi. Bunosichi bunisi, mana shu ham yaxshi sovliq ekan. Buni Pardavlar ko'p qoldi. Yana aylanib olishga harakat qilamiz. Savdo bo'ldi. Ikkalasimi, bittasimi? Qancha bo'ldi? 5,5 bo'ldi. 5,5. Qo'zimi hali? Tish chiqaryapti. Endi tish buzyapti, deyapti. Bo'ylari 85 ga yaqin bo'lgan qo'chqorimiz. Qaysi kanal aka bu? Kilolari 65 atrofida. Meni olmasangiz u. Mana shu qo'chqorimiz Juda pishiq ekan. 4 million 700 ga baraka bo'ldi. Shumroq yigit ekan bu. 4 million 700. Bo'ylari Bittasi sotib, bittasi sotmayapti. 80 ga borib bormaydigan qo'chqorimiz ekan. Bo'ylari sal pastroq. Yana qo'chqorlarimiz. Qancha berdingiz? 19 million. Hammasiga? To'ralasiga ham 19 million so'm. Qo'zi qo'chqorlar. Bo'ylari 80 dan baland 85 gacha. Narsa dumbasi yo'q. Kilolari 65 plus minus atrofida bor. 5 million aka. 19 million so'm. Qo'ymiz aka. Mana shu qo'chqorimiz 6 million so'mga baraka bo'ldi. Tishi nechta tog'a? Tishi yo'q, tish buzmagan. Qo'zimi? Qo'zi. Qo'zi variant ekan. Mana aka, qiziqqanlarga ko'rsatmayapti. Necha kilo chiqadi? Necha kilo? 60, 70? Yo'q, yo'q, 40, Qo'yamay chiqib ketasizda. 80 kilo plus deyishyapti. Men 75 plus minus deyapti. Plus deyapman 75. 80 ga bormasa kerak. Buni olsin, lekin 80 ga boradi, 80 chiqarsa bo'ladi. Mana yaxshi qo'chqorlarimizdan. Marosimlarga ham bo'laveradi. So'ysa ham bo'laveradi. 75-80 kilo atrofidagi qo'chqorlarimiz. Qanchadan deyapsiz? Har xil bo'lyapti. Necha puldan deyapsiz mana shu to'ralasini? 6,5. 6,5 dan kami bor. Bularchi tog'a, ukalasi? Bularda endi 6,5 5 million bo'lsa sotaveraman. 5 million bo'lsa sotaverasiz. 5 million bo'lsa sotdim, qo'chqor. Marosimlar shundan bo'laveradi. 15 ga menga bitta bering. Yaxshi go'sht qiladi. Mana qo'chqorlar. Ishqibozlarga nomerni aytib yuborasizmi? 77lik 751 35 38 ga aloqaga chiqaverasizlar. Rashan paroda qo'chqorimiz 4 tish ekan. Beri 8 dollar beraman, bratan. Qo'shing durar ekanda 1000 dollar. 8 dollar? Ha. Qancha narx aytyapsiz? 1000 dollar deyapti. 1000 dollar kami bor. Beraman 8 dollarga. 8 dollar deyapti. 4 tish arashanimiz metr ekan buni ham. Tirik bersa Rozimisiz? 100 kiloga, 100 kilo atrofida chiqib qolsa kerak. Ya 123 kilo. Sotilganmi? Ha, sotib keldim. 123 kilogram. Buni qanchaga oldingiz? 6 million 600. 6 million 600 ga olishdi qo'chqorimiz. Ishqibozlarga nomer qoldiramizmi aka? Sotilib ketsin iloyim. Bozor 99lik 99lik 39 999 22 44 22 44 1000 kami bor. Kami bor. Kami bor. Dastavkasi kelishamizmi? Kelishamiz aka. Kelishgan holda, ha? Har tomonlama uzun qo'chqor. Mana yana katta qo'chqorlarimizdan. Tortganmisiz tog'a? Tortganmisiz? Assalomu alaykum. Savdo olami. Aka, necha kilo ko'ryapsiz tirik besini? 130 atrofida bormi? 130 kilo. Necha pul deyapsiz? Siz narx qildingiz. 10 million 700 ming. Taroziga ham beraverasizmi? Shunday oyog'icha sotadi. Bu nima emas bu. Yetgan emas. Bo'lsa 200 kilodan oshib bo'ladi. Tishi nechta? Ikkita o'lyapti. Ikki tishmi endi? Yettizga yo'qda, to'rttaga nima qilyapti? Ikkita o'tibdi. Ikkita Chorik o'tyapti. Endi chorik o'tyapti. Bo'ylari ham 90 dan baland. Edilboy paroda ekan. Qancha bo'ldi edi bolalar? 80 kilogram ham, o narxini bilib turaman. Necha pul bo'ldi? 16 million 600. 16 million 600 bo'ldi. Bolalar qo'chqor, bittasi so'liq. Tog'a necha pul bo'ldi? Qancha bo'ldi aka? Narxlarini aytishmadi. Ichini chiqaradi. Taroziga qo'chqorimiz chiqyapti. Kilolar bilishgani. 100 kilo. 100 kilogram chiqdi tiniq. 100 kilogram. Bo'ylari 90 ga yaqin bo'lgan qo'chqorimiz. Mana yaxshi qo'chqorlarimizdan bo'ylari 85 dan baland, 90 ga yaqin. Tirik ham 85 80 kilo bo'ladi, 80 kilo bo'ladi, 85 kilo atrofida chiqib qolsa kerak. Qanchadan deyapsiz? Ular qanchadan? Necha pul? 8,5 dan kami bormi? 8,5 dan kam bor. Dadalar yo'q ekan. Qo'chqorimiz 10 million 800 ga baraka bo'ldi. O'tir aka, necha bo'ldi? 10 million 800. 11. Videolarimizni realniy sotilgan narxlardan olishga harakat qilamiz. Qanchadan bo'ldi? 21 million 200 bo'ldi. 3 o'yina bo'ldi. 3 ta o'yina bo'ladi. 21 million 200 ming. Sizlarki qancha bo'ldi? Qaytdi. Qaytdi. 5 dan qaytdi. 5 dan qaytdi. Qo'chqorimiz a? Qo'chqor. 5 dan qaytdi. Qancha bo'ldi endi bola? 5 million 200 ming. Qancha bo'ldi? Qanchadan? 2 million 600 dan qaytdi. 2 million 600. Qanchadan bo'ldi? 24.6 o'ldiriladi. 24.6. So'liqlar ha? 24.6. Qanchadan bo'ldi bular tog'a? Tog'a necha pul bo'ldi? Sotilmadi aka, qaytdi. Qanchadan qaytdi? 34 dan qaytdi aka. 3 million 400 dan. Bunisi bir donasimi? Narigisichi? 3 million 100 bo'ldi. 3 million 100. Nechi pul bo'ldi yana bola? Nechi pul? Sotilmadi? Qaytibdi. Qancha bo'ldi qo'yimiz? 4 million. Chekinishma. 4 million. Qancha bo'ldi qo'yimiz? Eshitishmadi. Qancha bo'ldi? 10 million bo'ldi uchi. Kelasi 10 million. Qo'chqormi so'limi bular? Qo'chqorchilar. 5 million 100 ming qo'chqorimiz. 6 million 200 qo'chqorimiz. 6 million 200. 76 kilogram chiqibdi tiriklik. Jonivorni tirnoqlarini ham olishmabdi, o'sib ketibdi. 8 million 800 ga berishmayapti. Savdolari ketyapti. Baraka bo'ldi. 8 million 800. 88 mi? 8 ga baraka bo'ldi. Qancha bo'ldi? Qaytdi. Qaytibdi. Qanchaga bermadingiz? 10 million 200 kam so'rayapti. 10 millionga 200 kam berishma. Qancha bo'ldi so'liqlarimiz? 8,5 aka. 8,5. Qancha bo'pti? Qancha bo'ldi? Ena bolalar necha pul bo'ldi tog'a? 7,5 8 million so'm ena bolalarimiz. Necha pul bo'ldi? Qanchadan qaytdi? Qaytdi deyishdi. Necha pul bo'ldi tog'a? 7 million so'm. Qo'chqorimiz 7 million so'mga baraka. Qancha bo'ldi? 73,5. 73,5. Qo'chqor so'liq. Bo'g'oz qo'chqor. Bitta so'liq, bitta qo'chqor. Qancha bo'ldi ena bola? 41,5, 41,5. 4 million 150 ming. Qancha bo'ldi? Necha pul bo'ldi tog'a? 4 million 600. Qanchadan bo'ldi? Qanchadan qaytdi? 14,5. Qo'chqor so'liq. Hammasi qo'chqor. 14 million 600 dan qaytdi. Qancha bo'ldi qo'ylarimiz? 10,5. 10,5. Jupimi? Qo'chqorlarimiz 10,5 million so'm. Sotildimi aka? 17 hammasi. Hammasi 17 million so'm. Qaytdimi bular endi? Sotdingizmi? Qanchadan? 37 ga 5 oldi. 37 million beshalasi. Sizniki qancha bo'ldi aka? 76, 7 million 600. Shu obunachilar, shuning bilan video syomkalarimiz yakunlandi. Keyingi syomkalarda ko'rishguncha salomat bo'linglar. Qancha bo'ldi? Sotilmadi.